Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari, Ishtaha oshxonasiga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga juda ajoyib bo'lgan qovoq somsa tayyorlab o'tamiz. Somsani xamirini tayyorlab olamiz. Suvga tuz solamiz va oldindan elab olingan unga suvni solib, bir dona tuxum solib xamir qorishni boshlaymiz. Xamirimizga oz-ozdan suv solib, yaxshilab xamir tayyorlab olamiz. Xamirimizga yaxshilab ishlov berib, ikki bo'lakka bo'lib, zuvalachalar qilib, salafanga solib dam olishga qo'yamiz. Oradan 5 daqiqa vaqt o'tdi. Xamirimizni yaxshilab yoyib yog'lab olamiz. Mana xamirimizni yaxshilab yoyib olib, yog'lab oldik. Endi salafan paketga solib, morozelkada yarim soat qoldiramiz. Endi somsamizga kerak bo'ladigan masalliqlarni hammasini ketma-ketlikda to'g'rab olamiz. Oradan yarim soat vaqt o'tdi. Xamirimiz yaxshi qotdi. Endi turbuja shaklda yoyib olib, bo'laklarga bo'lib olamiz. Mana somsamizni xamirlarini kesib turg'ucha shaklda qilib oldik. Hamma masalliqlarimizni qo'yib, qovoq somsamizni bukib olamiz.
somsalarimizni hammasini bukib oldik. Patnisimizga qo'yib, bir dona tuxum sarig'i, bir qoshiq sut aralashtirib, yaxshilab somsalarga surtib chiqamiz va o'tmas pichoq bilan ustini oz-ozdan kesib chiqamiz. Mana somsalarimiz tayyor bo'ldi. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'rasizlar degan umiddaman. Videomiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni va obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Fikrlaringizni esa kommentariyada qoldiring. Sog' salomat bo'ling.